Ochilmagan javob. Motor ochilmagan, ha? Bardov ekan, ha bu. Bu faqat ayollar minsinmi yo erkaklar olsa ham bo'ladi? Qiziqayotgani bor bu rangga. Bu rang. Mana bu salonlarning holati mexanika ekan, lekin rullar qo'yilgan Malibu rul. Magnitofonlar bor, poliklari yaxshi holatda. Orqa oynalari tonirovka bo'lgan. Mana bu orqalarning holati. Qanday mashina, kamchiligi nimada? Kamchiligi yo'q. Kolonkalar qo'yilgan Pioneer. Bu benzindami? Benzinda запаска lari yangi. Gaz qo'yish kerakda, hozir benzinda kim haydaydi? Optra stoplar qo'yilgan. To'rtta yumshoq balon juda ham zo'r holatda. Краска si qayerda bor? Краска si Bor. To'rtta joychasida bor. Uchta, to'rtta. To'rtta de. Yettitami detal? Almashmagan, bironta Yo, uchta to'rttani qo'shib aytamizmi? Yo'q. To'rtta mana. To'rtta detalda пятна si bor, almashmagan. Yo'q. Motor ochilmagan. Yo'q. Пробег i o'ziniki. O'ziniki. 157 ming yurgan o'zi. Nech pul narxi? Narxi 6,5 qilib beramiz bo'lishi. Biron nima o'tamizmi yaxshi inson bo'lsa? Yo'q. Bo'lishi. Nasiyaga ham bo'ladimi? Nasiyaga. Ay, telefon qilsang gaplashamiz. Bo'ldi. Aloqaga chiqamiz. Kimda kim qiziqish bo'lsa.